Oldinlari o'zimga savol berardim. Scott, ilgari qamalganding. Hozir qasoskorlardansan. Bu bema'nilik. Lekin endi qayerga bormay, faqat bir gapni eshitaman. Rahmat senga, o'rgimchak odam. Ha, odamlarga yordam berish kerak. Mana bu bizning ixtiroyimiz. Bu uzoq bosmiz yo'ldoshidek gap. Faqat kvantli. Shoshma. Sen kvant olamiga signal jo'natdingmi? O'chir. Hoziroq. Bu yashirin olam. Nimadan qo'rqyapsiz? Senga hamma narsani aytmaganman. Bu yerda qolam. Siz o'ylagandek emas ekanmi? Meni uyimga qaytdim. Agar yordam bersang, ko'p vaqt beraman. Xo'sh, tanlov senda. Chumoli odam.